Avtomobil Gentra! Qani Tayson? Mahkammi? Qani Tayson, mahkam, mahkam, mahkam! Yording. Tayson polvon, avtomobil Gentra. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Bir yigit katta tadbirkor, mashg'ulot boz Zayniddin aka Hilolov, Zayni Shipirning Eldor kelsin. Eldor Otvos kelsin. Eldor. Otvos kelsin, omon bo'lsin. Pastorxon. Nayman Shohruxboy akamizning Dagestonidan ulug' katta tadbirkor, mashg'ulot boz Jonboy sement zavodi rahbari, Ulug' Chipir zavodi rahbari, katta tadbirkor Zayniddin aka Hilolovning o'rtosiga mashg'ul bo'lgan Braslet nomlari bilan Tayson polvon, qarsaylar! Tabrik. Omon bo'lsin. Yuqori marramizga, Sindor Amerikaning solomiga Tayson polvon, Urgut, Zayniddin aka Hilolov, Zayni Shipirning brasleti bilan omon bo'lsin. Tayson polvonga nasib etdi avtomobil Gentra 100 dollar. Navbatdagi 11-marra borish toy 100 dollar. Farruh aka.